Qaranglar, Tracker, Gentra mana bunday, ya'ni Xitoy mashinasi bo'ladi. Qaranglar, Vodiy Farg'ona asfalt qilib berishdi ekan. Undan tashqari mashinani cho'tki qilib yuvishdi, lekin ballonlargacha loy bo'lib ketdi. Undan tashqari katta mashina kirgan ekan. Bu ham ya'ni loyda yurib urinib ketdi. Mana shunaqa mashinangiz mo'yga qilib chiqdingiz, lekin bir kunga qolmay urinib ketyaptimi? Uyingizga kirsangiz ayay loy bo'lib ketyaptimi? Endi buni yechimi topildi do'stlar. 1 yilgacha garantiya berishar ekan, qalinligi 5 sm-gacha bosib berishar ekan. Har 1 metrga 1 sm-dan uklonlargacha qo'yib berishar ekan. Zasifga xizmati mutlaqo bepul. Agar xizmatini, ya'ni mahsulotini olib bersalar ham bo'ldi. Kimgadir qiziq bo'lsa, bu narsa aytayotganimiz, ya'ni asfalt bo'ladi do'stlar, 1 yilgacha garantiyasini berishar ekan. Mayin yaxshi asfaltlardan qilib berishadi. Uyga, ya'ni xonadonlarga kvadrat metri do'stlar 65 ming so'mdan boshlab u yog'iga ketaveradi, vibrator hamma yog'i ichida bo'ladi. Sizdan talab qilinadigan narsa choylarini, obedlarni qilib bersalar bo'ldi. Agar ko'chaga qildiraman desalar, do'stlar, tonnasi 650 ming so'mdan boshlab 700 ming so'mgacha bo'ladi. Qalinligi 7 sm dan bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlar